Sardor abi, rahmat layk bosib turganlar от души. Voy voy, bor ekansizlar, bor ekansizlar. Burronov, rahmat. Voy voy voy, qattiq bela от души. Чё там, ey, qo'toq miya. Nima bo'lyapti senga? Dallaring qani, och qoldingmi? Bezdada qoldingmi qo'ling tisga? Yetimcha Demir. Dina, birinchi sen sek, men eshitib turay, keyin men boshlayman. Itak. Shu mana shu ikkalasini ham o'zing siksang bo'lmaydimi? Men dam olib turardim. Nima deysan shu? Ikkalasini ham o'zim siksam bo'ladi, lekin chidalmaydida, mana qo'toqbosh menga shantaj qilishni boshlaydi. Men unday qilmayman, men bunday qilmayman boshlaydi. Ya mana gandonda aytyapman, mana mo'mayni ko'ttagasiga bo'qi deyishdi, bo'q odamni. Ey, jamay basharangga sizga unitazdan suv ichgan. Basharang Oldimda bo'lganingda og'zingga siyardim. Birinchi Og'zingga siyardim, shartim prямо unitazdan og'zingga suv siyardim. ichasan. O'zimda juncha. O'zim, o'sas tarbiyalasa odam bo'ladi, boqsa odam bo'ladi bu. Давай, ikkinchisi. Shartim sochingga yoqasan. Atir sepasan, yoqasan. 7 marta. Uchga shot bilan laykdan ko'tarilgan bergan sizlarni. Sik. Poxo'y emasmi? Yutsik, vin chiqsa tamom. Mana shu yerda vin chiqsin tamom. Haloling bo'lsin. Yutsik. Tamom, vin chiqsa bo'ldi. Biza poxo'y, biza maniak. Biza maniakmiz. Biza maniakmiz, a o'g'illar, biza maniakmiz. Bir karra. Biza shot qiziq emas. Yutsak siksak bo'ldi, tamom. Biz shunda rohatlanamiz. Uchinchisi qulog'ingni yoq. Uchta bu tomonini, uchta bu tomonini atir sepib. Qulog'ingga sepasan atir. Yoqasan o'tirasan. Ko'p emas, uchta, uchta. Quloq yonadimi? Atir sepsang yonadi-ku, harom. Atir sepasan, qo'ltig'ingni yoq qanaqa? Harom. Qulog'ingdan shashlik pishiramiz xolay nomiga sizga. Quloq yonadi. To'rtinchi shart. To'rtinchi shartni shunday ber, to'rtinchi shart shunday ber. Igna olib kelsin, xolangizga ip o'tkazilgan mammasini bu sasogini teshsin, bu sasokidan o'tkazib tortib, ikkita mammasini bir-biriga tikib qo'ysin xolani. Ey, harom. Zubna pasta shu boyagi shart burningga qilasan. Tamom. O'lmaysan, zubnoy pasta kay bo'lib qolmaysan, olib kelaver, qilaver. Yaxshi narsa. Benjamin xon, siz qandaysiz, zo'rmisiz? Yaxshi. Birinchi shartim, birinchi shartim. Devorga meni qo'tog'imni 40 santimetrlik rasmini chizib turib, qo'tog'imni kallasini yalaysiz 10 marta. O'pmaysiz, yalaysiz. Birinchi shartim. Ikkinchi shartim, siz ham amizga ko'p o't ochishni yaxshi ko'rar ekansiz. 10 ta xolangiz sizga yo'q. Onang. Nima qildi, nima qildi, ko'rmay qoldim. Ye. Soch So'ng ketdi. Yo'q, haromni ko'rmay qoldim, yo'q. Aa. Bitta bo'ldi. Qilolmaydi, o'la solmay kirdi. Yonboshga qaragin. Soch kiyib ketgan. 10 ta ko'p emasmi? Nima 10 ta? Shu olov. Yo 10 ta demadim olov. Olov 5 ta sizga. 5 ta olov. Bo'ldi, tamom. Siz ham alohida bering. Biz o'zi yoqara-yoqara kun bo'lyapti bugun. Yoqara-yoqara kun bo'lyapti. Dena yoqamiz. Ikkalasini ham yoqamiz. Shart qil bo'lmaysizki, muttaqam. Qo'tag'ingni to'xtab qoldingmi? Nima? Qo'tag'ingni to'xtab qoldingmi? Shart qil bu yunamiga sizga. Basharangga sizga sochim kuyib ketdi. Ya menga pox emasmi? Maqsad ham shu mo'may nomiga sizga sen erkalab o'tiramizmi? Shart qil, haqqimizni ber haromi. Maqsad shu deydi. Ye, buyunamiga tiqish maqsad. Uy bilan mana. Haqiqiy om sho'rva bilan ertaga om kabob, ertalabdan mana nahar oshiga om kabob suzamiz, o'g'illar. Tursangiz yo'qmi, Benjamin xon? Hozir yechib ko'rsataman. Bir taqildim уже. Aha. Yongan. Ey, bugun. Bugun yo'q, sep-sep yaxshilab sep, yongan yo'q. Qo'tag'im yo'q. Bitta bo'ldi. Ey. Yo'q, Yarimta bo'lgan. Yongani yo'q, nima? Bagat yongani yo'q. Sepgandan keyin sразу spirt o'chib ketadi, uni sразу yoqish kerak. Sepib yo'q. Kim unayin Suvanto jangchisi? So'rayapman mana. Bos, bos. Voy jalab. Sardor, bu ammang ko'tigaski pizza shantash ekanku, sochini ho'llab kelgan qara harom yonmasin deb. Harom. Sochini ho'llab kelgan qara isqirt. Ko'tda bular ko't, bular chest o'ynalmaydi, Dinaron. Bular chest Ho'llab o'ynalmaydi. kelgan harom. Chest o'ynalmaydi bular. Og'ziga qo'tag'im bilan. Qarab turing, harom mandan qilib yoqadi. Sharmanda qilding. Olov yoqolmasdan. Burchagingiz yo'qmi? Hozir. Benjamin xon. U ko'rsatdim-ku, mana yechdim, mana. Voy. Chanel deydi. Tursigingiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz? Привет, привет, мажор. Chanel deydi kelyapti, bo'lmasin. Yo'l yoqmasdan harom. Ey harom. Qilishdi qara. Давай, unisiga qoldi ikkita. Mo'mangni sizga yaxshilab sep. Qaltirama, cho'chima. Ey. Momangni omi ko'yib ketdi qulog'imni ichi. Ya men omini Ha, kuydiryapman maqsad mana. shuda. Maqsad shu xolang nomiga sizga ishimiz shu. Voy, бля. Sep qaltirama yurgil. Nima духи ydi? Пиздец yondi. Voy jalab. Tahorat olayotganda aytishadi endi 2 kun. Yo'q. Ne, tahorat olayotganda emas, lupa payt aytishadi endi. Dina bitta qoldi Dina. Bitta qoldi. Мощный qil. Yongan yo'q. O'ta u Sirab ketdi sochi. Ho'llab ketsak ham sikdi. Ho'llab ketsak ham yondi haromi. Soch yonsa chiqmaydi, bilasan? Qo'rqitma unaqa qilib духи ga o'tiradi. Maladi. Sen mana qiz мужик ekan, sen qilinmading, ko't. Demak bashara. Qilaman. Og'zingga qo'tag'im bilan. E, harom bor, dadalaring chaqir, ey, men sanga ishonib o'tiribman, ey, Sen bagajni. erlaringni chaqir, erlaring. Manda er yo'q, haromi, men tavakkaliga o'ynayman. Yo'q, chaqir. Yo'q, bir sanda bo'ladi, bir kuyib Kuyib ketdi hamma yerim. Jandon. Ajab.